Rasmiy ish joyisiz. Ipoteka kreditini olish biz bilan oson. Ayolim afsungar. Bog'da bulbul sayraydi jaman ichra. Shong'olganga o'xshaydi jaman ichra. Dildora. Ha, voy. Qo'rqitvordingiz-ey. Sal yo'talib chiqmaysizmi? Tinchlikmi? Tinchlik. Men akam uyga ketyapman. Sen ovqatni tayyorlab, bolalar bilan yeb o'tirib turinglar. Nega ketyapsiz, tinchlikmi? Nega chaqirishibdi? Kenoyim maslahatli ish bor dedilar. Voy, shu kelningizam. Ja, oxirgi paytda maslahatli ishlar ko'payib ketdi. Har ikki kunda bir chaqiradilar. Ha, shuni telefonda aytib qo'ysalar bo'ladi-ku. Tunmi, shommi, farqi yo'q bularga. Jim bo'l. Senga og'irligi tushyaptimi? Biram iching torki. Undan ko'ra sen ham borishing kerak. Nima bo'lganda ham ayol kishisan. Sen bilan maslahat qilgisi keladi. Men nima qilaman u yerda? Tavba. Sizni chaqiradi-ku doim. Sponsorisiz. Xuddi arg'dan puloq kelayotgandek sizga yopishib olishga. Meni boshiga uradim ularingiz. Sen bilan bir narsani maslahatlashib ham bo'lmaydi. Qaytib bunoqa gaplaringni gapirmagin, tushundingmi? Begona emas, akamning oilasi-ku. Hoy dadasi, yana biron narsani bo'yningizga yuklab kelmang. O'zim bilaman. O'zimizdan ortira olmayotgan paytda. Voy voy voy, bu o'sini biram ayyor, Ha deganda ko'z yosh qiladi erimga. Ana, o'g'li yuribdi. Ishlasin, pul topsin. Hoy, nahoy bir baloni boshlagan bular. Tavba. Davronjon, sizga ham katta rahmat. Ko'p yaxshilik qildingiz. Akangizning o'rnini bildirmay, jiyaningizga dalda bo'ldingiz, yonida turdingiz. Umringizdan baraka toping. Kenoya, sizlar ham jigarimsiz. Akam ham so'nggi so'zlarida doim sizlarni yoningizda turishim aytgandilar. Nima yordam kerak bo'lsa bemalol kenoya. Mana Sardor ham ishlab ancha-muncha o'zining o'rnini topib oldi. Bu ham sizning xizmatlaringiz amaki. Ha. Davronjon, o'zingiz bilasiz. Sizdan bemaslahat biror ish boshlamaymiz. Shu desiz, jiyaningizni unashtirib qo'ysak degandik. To'ylarida o'zingiz bosh-qosh bo'lib. Zo'ru. Buni yangilik desa bo'ladi. Odamni kayfiyatini ko'taradigan yangilik, ha? Yaxshi to'ylar bo'lsin. Mana men tayyorman. Jiyaningizga to'yida ota duosini berib, yonida tursangiz bo'ldi. Kenoy, bu nima deganingiz? To'yni ham o'zim ko'taraman. Dang'ilar to'y qilamiz, akiyo bola. Yo'q, amaki. O'zimning maoshlarim, to'plaganlarim ancha-muncha yig'ib qo'yganman. Nima bo'pti yig'ib qo'ysang? Nima, men to'yda faqat oshib ketamanmi? To'ydan keyin ham hayot davom etadi. Yo, og'izni tikib qo'ymoqchimisizlar, ha? Yo'q, amaki. Davronjon, siz o'zingizni o'rintirmay. Qo'ldan kelgancha to'yni o'zimiz o'tkazamiz. Birgalikda o'tkazamiz, xudo xolasa, ha? Chiroyli to'y qilamiz. Nasib, nasib. Mayli, nasib. Iloy, rahmat. Omon bo'ling. Rahmat. Aytgandim, ko'nglim sezgandi shunaqa bo'lishini. Ha, nima deysan? Ataylab qilyapsizmi? Endi jiyaningiz ham to'yini siz o'tkazasizmi? Insof bormi o'z ularda? Xotin, hozir xafalashib qolamiz. Yana men nohaqmanda, ha? Jiyaningizga nasihat qilsangiz bo'ladi-ku? O'zing pul topib uylan deb. Boshimni ortib yubording, Dildora. Nega unaqa qalamiz odam deb ming'ir-ming'ir qilasan, ha? Qanchadan qancha odamlar yetti yot begonaga savob yo'lda yordam qilyapti. Axir menga begona emas-ku. Akamdan yodgor qolgan jigarim-ku. Ularga yordam qilmasak kimga qilamiz, ha?
Siz hozir birov to'yini o'tkazib berishga majbur emassiz? Ko'ryapsiz-ku, ro'zg'ordan ortmayapti-ku. Ha, ovsinim sizni xo'p bo'ladi deyishingizdan foydalanyapti-da. Kechagida eri tirikligida yurardi, hech kimni mensimasdan. Bo'ldi qilasanmi, yo'qmi? Akam bilan oilasi haqida bunaqa gap gapirma, tushundingmi? Kennoyim birovni mensimaslik tugul, qattiq gapirmagan. Sen o'zing shunaqasan. Ho, qarang-a. Nima balo, kelinoyim sizni sehrlab jo'natdimi deyman, ha? Ikki tomchi ko'z yoshini ko'rib erib ketdingizmi deyman, ha? Bo'pti. Pul meniki, xohlaganimni qilaman. Qorning to'q, usting but bo'lsa, nima kerak senga yana? Nima bizda bola yo'qmi? Qizingizni qarang, mana bo'y yetib qoldi. Mingta tashvishi bor. Ularni ham rizqini Alloh beradi. Kelinoyim ham yordamimni rad etdi. O'zim to'yni yarimini ko'taraman dedim. Hmm. Yana gaping bormi? Ajab qipsiz-da. Uyni ham soting. Bor budingizni oborib bering. Ovozingni o'chirasanmi yo o'zim o'chiraymi? Ha? Ma. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kechadan beri qo'ng'iroq qilaman, ko'tarib. Oy, gapirmang, opa, kayfiyatim yo'q. Kechasi bilan boshim og'rib chiqdi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Voy, bu kiyovingizni ko'rmaysizmi? Xuddi pul oshib toshib yotgandek, jiyanini o'zi uylantirarmish. Otasi o'lib, meni erim oldi ular otalikqa. Kecha yurardi onasi karillab. Hamma davrada meni yomon ko'rsatdi. Qaynanam bilan ham birga yashatmasdan uydan quvib chiqaruvdi. Meni yomon ko'rsatdi. Bo'pti endi, eringiz ishlariga aralashma. Voy, bu nima deganingiz? Nima men begonamanmi aralashmayman? Xotini bo'lsam. 15 yildan beri yashayapman, Xudoga shukr. Erkak kishi qayerdan biladi? Bu ovsinimichi, niyati boshqa, opa. Kelinni olarkanda to'lovni erim qilarmish. Shoshmay tursin hali. Mana shu to'yi buzib, erimni ulardan uzoqlashtirib tashlayman. Endi bo'lma, amakisi bo'lgandan keyin qiladi-da. Undan ko'ra sen ham yonida tur. Opa, qo'ying endi. Yo'q narsani gapirmang. O'ylo, men bilan yaxshi bo'larmidi? Erini o'lgani unga qo'l keldi. Anu erkak o'lgur. O'zi pul topib uylanish kerak. Qachongacha birov qo'liga qaraydi? Xo'p, nima qilmoqchisan? Opa, folbinga borsam ekan, sal qadamini qirqib qo'yardim. Nima deganing, qanaqa folbin? Bo'pti opa, sizdan bir ma'nili gap chiqmaydi o'zi. Bu yog'ini o'zim bilaman. Voy boshim, Hali jiyaniga to'y qilib beradigan amakini holini bir ko'ramiz. Bu jiyanini hamiyati bormikan? Uyalarmikan birov qo'liga qarab turgan? Ha, o'zi boshda sezgandim buni. Indamasang o'ligini ham ortib olishadi bular. Jiyan, mana to'y harakatlarini ham boshlab oldik. Ha. To'yni ham esaroma o'tkazib olsak, oyinga yordamchi bo'ladi-da kelin. Ha, nimasini aytasiz, amaki? Oxirgi paytlar oyimni biroz mazalari bo'lmayapti. Sizga katta rahmat. Keyin amaki, sizdan iltimos. Moddiy tarafdan ko'p urinmang. O'zim ishlarim yaxshi, pul topyapman. Siz faqat to'yda otam o'rnida bo'lib, yonimda tursangiz, shuni o'zi katta gap, amaki. Jiyan, nimalar deyapsan? Xuddi qarz bo'layotgan odam deb gapirmagin. Yo meni begona tutyapsanmi? Avvalo dastkoringa berayotganiga shukr. Bitta-yu bitta amakim bo'lib, ha, yordam beraman.
Ammalaringa ku indamadik. Endi sen ham o'g'lim qatori o'g'limsan-da. Sen bu taraflarni o'ylama, jiyan. Hech ham urinayotganim yo'q. Bu meni burchim, tushundingmi? Oyinga ham shuni aytib qo'y. Rahmat amaki, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Shunga kecha oyim xijolat bo'lgandilar. Amakin urin turib qo'ymaylik deb. Yo. Bu gapni bir gapirding, boshqa gapirma. Xudoim kuch-quvvat bersa, hammasini uddalaymiz. Muhimi seni boshingni ikkita qilib ajdarga aylantirib olaylik. Ha, jiyan. Hozir sen biz uyiga bor. Kenoyin senga narsa berib yuboradi. Tushundingmi? Xo'p. Qara bor. Mayli, rahmat amaki. Sog' bo'lgin. Charchamang. Xo'p. Oy, endi kim ekan? Alo, dadasi? Ha, ishdaman. Uydamisan? Ha, uydaman. Yaxshi, hozir Sardor boradi. Haligi shkafni tutilgan qog'ozlarni berib yuborgan. Bugun notariusga topshirib qo'yaman. Qaysi qog'oz, dadasi? Uyning hujjatlarida. Hovlini bizga tegishli bo'lgan qismini Sardorga topshirmoqchiman. Siz yeb qo'yibsiz. Nima balo? Siz amallab qo'yishdimi? Hamma narsangizni berib yuboryapsiz, tinchlikmi? Ber degandan kim bergan? Uyni bizga nima keragi bor? Nima ko'zingizga hech narsa ko'rinmaydi? Siz umuman tushunmayapman. Ko'p gapirmaganda berib yubor. Endi bu yo'lga o'tib olishdi. Nima qilsa bo'lar kim bularni? Toba. Shoshmay turlaring hali. Senlar bir yo'lingni boylab tashlamasanmi? Ha, endi uylanish ham qiyinda, Sardorjon. Hali unga yugurasiz, hali bunga yugurasiz. Cho'ntagingizda hemiriz bo'lmagandan keyin kimdandir umid qilasiz-da? Tushunmadim. Nega tushunmaysiz? Ha, shu amakingizni tinch qo'ysalaring bo'lardi. Zulukda yopishib olgansizlar-a? Maslahatga chaqirib boshini aylantirdilaring. Hech o'ylamaysizlar. Shu amakimni ham bolalari ro'zg'ori bor deb. Kenaya, menga nima deysiz? Amakim o'zlari yordam beryaptilar. Biz hech narsa so'raganimiz yo'q. Xafa bo'manglar-u. Sizlarning ikki og'iz gapingiz so'ragandan battar. Kenaya, siz bunaqa gaplarni gapirmang. Bilib-bilmay qarindoshlarning o'rtasiga sovuqchilik tushiryapsiz. Voy, o'lmasam. Men qachon oraylarga sovuqchilik soldim? Ha, mana, bo'y bastingiz bor, bilagingizda kuchingiz bor. O'zingiz topib uylaning deyapman-da. Men sizga yana bir bor aytyapman. Amakimdan hech narsa so'rayotganimiz yo'q. So'ramasangiz, tinch qo'ying unda. Ne o'rgildim? Senga bir tiyinam berib qo'ymayman, yetimcha. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Tezda maqsadga o'ting. Shu desangiz, erim jiyaniga to'y qilib, uyi uni nomiga o'tkazib bermoqchi. Shuni qaytarish kerak, opa. Nazarimda o'zi nima folbinga borganga o'xshaydi. Borgan, men ko'ryapman. Ana, aytgandim-a. Eringizni rasmini olib kelganmisiz? Ha, telefonimda bor. Shundoq o'qib beringki, erim o'sha kelinoyisiniki bormasin. Qadami uzilsin o'sha uyda. O'qigan amallarni buzib tashlang. Menga aql o'rgatmang, o'zim bilaman. Umuman, yuz ko'rmas qilib tashlayman. Mana shu quruq choyga o'qib beraman. Ha. Faqat vaqtida ichirib tursangiz bo'ldi. Ha, xo'p. Ularni hech o'ylamaydi ham.
Roziman opa, roziman. Qani rasmini beringchi. Mana ko'ring. Opa, iş qilib amallaringiz ish berarmikin? Siz menga xalaqit bermasdan jim o'tiring. Xo'p. Mana shu choyni yaxshilab o'qib beraman. Har kuni irizga damlab ichirasiz. Xo'p, xo'p opa. Eldora. Ha, ha, dadasi, yaxshi keldingizmi? Sardor keldimi? Shulardan boshqa tashvishingiz ham bormi o'zi? Hali tuzuqroq nafas olmasdan Sardorni so'raysiz? Keldi. Yaxshi, uyini hujjatlarini olib ketdimi? Yo'q. Nega? Tinchlikmi? Biror narsa dedingmi? Nima deyman men? Darro meni ayblaysiz, toba. Ovozingni ko'tarmasdan gapirgan. Men to'g'risini so'radim sendan. Bilmasam, olib ketmadi. Faqat shularga yopishib olgansiz. Hajiyangiz o'zi pul topyapti. Yana siz o'rtaga suqilib olib to'y o'tkazaman deysiz. Hech ham qiynalayotgan joylar yo'q ularmi? Sen ishing nima? Pul topgani bilan ro'zg'ordan oshmaydi topgani. To'y o'tkazish osonmi hozir? Bo'ldi qiling. Pullari har xil narsaga sarflayvermasdan, ana undan ko'ra, o'g'lingizni tuzuqroq maktabga olib boring. Har xil narsaga? Tushunmadim senga. Sen nima, menga qarshi boryapsanmi? Nima qilasiz? Urasizmi? Sizga to'g'ri yo'l ko'rsatyapman. Nimaga sarflash aytsam, men aybdorman menda? Ey xudo. Bor yo'qol. Menga aql o'rgatma sen. Na ovqating bor, na choying bor. Kelganimdan qalva boshlaysan. Voy. Uzr dadasi. Hozir choy. Choy olib kelaman. Qarab turgin hali. Seni qadamlaringni o'sha beva kenaynikidan uzmasammi? Yurgan ekanman. Assalomu alaykum, kennoya. Va alaykum assalom, Davronjon. Yaxshimisiz? Ha. Uydagilar yaxshimi? Dildoraxon yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Hmm. Kecha Sardorni biznikiga yuborgandim. Ha. Uyini hujjatlarini olmasdan qaytibdi. Shularni berib ketay deb kelgandim. Amaki, bizga hech narsa kerak emas. To'yimda yonimda tursangiz bo'ldi. Hammasini o'zim qilaman. Ye, bu nima degani? Nima, meni yordamimni rad qilyapsanmi? Men senga minnat uchun emas, jigarim bo'lganing uchun yordam bermoqchiman. Rahmat amaki. O'zingizni bolalaringiz ham bor. Men o'zim hammasini qilaman. To'g'risini ayt. Kennoyin nimadir dedimi? Nega darrov o'zgarib qolding? Sardor, o'g'lim nima bo'ldi o'zi senga? Hech narsa. Sen qabul qilasanmi yo'qmi? Yukni hammasini o'zingga tashab qo'ymayman. Keyin sen bilan maslahatlashib ham o'tirmayman. Akamdan keyin menga omonatsan. Qolgan gaplarni oying bilan gaplashamiz. Kennoya. Uy hujjatlari. Sog' bo'linglar. Rahmat. Bolam. Amakini kuzatmaysanmi? Tushunmay qoldim. Nega bunday bo'lyapti? Sardorning abzoyi birdan o'zgargan, axir kechagina boshqacha kayfiyatda turgandi. Men uni amakisiman. To'yni o'tkazishga mas'ulman. Bu akamni so'nggi iltimosi-ku. Yoki kennayisi bir nima dedimikin?
Yok, onu gapiga kirsam akamning vasiyati nima bo'ladi? Aka, kasalxonaga yoting desam ko'nmayapsiz. Bizni ham aytganimizni qiling-da. Uka, qo'yaver. Hech qisi yo'q. O'tib ketadi hammasi. Ozgina shamollashdi. Kasalxonaga borsam, kasallarni ko'rsam, yanada og'irlashaman. Undan ko'ra uyda o'tirsam, sen borsan, bolalar bor. Sizlar bilan ovunaman-da. Ha, bu gapingiz ham to'g'ri. Ukajon, sendan bir iltimosim bor. Ko'nglim nimanidir sezyapti. Agar menga bir narsa bo'lsa, Sardorga ko'z quloq bo'l. Oilamni yolg'izlatib qo'ymagin. Shu uyni yarmini senga o'tkazganman. İlacı bo'lsa, shu yerdan ko'chib ketmanglar. Aka, nimalar deyapsiz? Hozirgina o'zingiz oddiy shamollash deb qo'yib, endi bunaqa gaplarni gapirishingiz meni qo'rqityapti. Bu ham senga bir vasiyatda uka. Ko'lingga olma. Inson ertaga nima bo'lishini o'zi ham bilmaydi. Bilasan-ku, o'lim ham bir lahzalik narsa. Aka, qo'ying, bunaqa gaplarni gapirmang. Hali juda ko'p yashaysiz. Hali o'g'lingizni o'zingiz uylantirasiz. Kelinning qo'lidan choy ichib o'tirasiz, aka. Ilohim shunday bo'lsin. Men ham bir gapirib qo'ydim-da, ukajon. Sog' bo'ling. Nima qilsam ekan? Ha. Ko'nglingiz sezgan ekan aka. Bekorga vasiyat qilmagan ekansiz. Nima bo'lsa ham sizni vasiyatingiz men uchun farz aka. Sardorni o'zim uylantiraman. Sizning oilangiz meni oilam aka. Alo, eshitaman. Davron aka, uyga kelyapsizmi? Ha, nima qilasan? Boraman hozir. Muncha jahl qilasiz, so'radim-da. So'ramasdan jim o'tiraver uyda. Jahl qilishini. O'g'lammi buzadi-ya? Yana bordimikan o'sha yerga? Nima balo, folbinga borganim ish bermayaptimi? Nech kundan beri choy ichirayotgan bo'lsam. Ha, hech ham o'zgarish bo'lmayapti. Opa, o'qib bergan choyingiz umuman qorqmayapti-ku. Erim bor budini berib bo'ldi. Uyini ham o'tkazyapti, to'yini ham o'tkazdi. Men qolaveraman endi, tirnog'imni tishlab. Ha, meni ham bolalarim bor axir. Voy voy, muncha gapirdingiz. Rossa besabr xotin ekansiz. Ha? Bu amallar sizga sehrli suvmidi? Tez-tez ta'sir qiladigan. Ha? Sabr qiling. Ha, sekin-sekin ta'sir qiladi. Ha, siz endi rosa maqtashuvdi-da, dam o'tkir deb. Tezroq ta'sir qilsa kerak deb o'yladim-da. Hoy, xotin. Ha, men sizni qo'lingizdan sudrab olib kelganim yo'q. Menga bunaqa iddo qilmang. Tushundingizmi? Ha, hozir ozroq sabr qiling. Natijasi zo'r bo'ladi, menga ishoning. Mana shu paytgacha biror bir odam meni yonimga e'tiroz bilan kelmagan. Mayli. Ozroq nazrini bersiz, tuzga ham o'qib beraman. Tuzniki qattiq bo'ladi, o'rgilay. Tövbe, dardların pulslar ya. Mana
Bu tuzni qanaqa ishlatishni bilasiz-a? Men qayerdan bilaman? Hozir o'rgataman. Yana borib kelsammikan? Voy dadasi, yaxshi keldingizmi? Tinchlikmi nima bo'ldi? Bilmasam. Boshim qattiq og'riyapti. Bugun notariusga borishim kerak edi, hech oyog'im tortmadi. Ye? Kennoyim-ku. Hozir gaplasha olmayman. Men o'zing gaplashib qo'ya qol. Ha, xo'p. Siz dam olavering. Men hozir issiq choy damlab olib kiraman. Xo'p, xo'p. Xo'p. Folbin to'g'ri aytganga o'xshaydi. Mana endi ishim yurishyapti. Endi bo'shashtirmasligim kerak. Oy, alo, Dildoraxon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, opa? Rahmat, yaxshi. Davronbek telefonga javob bermayaptilar. Tinchlikmi? Tinchlikmas, opa. Uyda o'tirib olib, erimni yo'lga solishni bilasizlar. O'g'lingizga oid. Oy. Nimalar deyapsiz, Dildoraxon? Tushunib turibsiz-ku, nimalar deyotgan? Amakini hisobidan ham o'g'il uylantiradimi odam? To'yni ko'p boshlab oldingiz. Endi tashvishi erim bo'yindami? Dildoraxon, unday demang, axir ro'zg'orimni kemtik qilib qilayotgan to'yingiz nima ham bo'lardi? Ana, Davron akamni bosh og'rib, qo'li bir ishga bormay yuribdi. Sizlar jinni qilib yubordilaring uni. Nima? Nima? Insof bilan-da hammasi. Dildoraxon. Ha, gapiring opa, televizor yubordingizmi? Dildoraxon. Ha? Dildoraxon. Gapiring nima? Tovba. Ajab bo'lsin. Xumorimdan chiqdim. Oyi, uydamisiz? Oyijon. Oyi. Oyi. Oyi, sizga nima bo'ldi? Oyi, ko'zingizni oching. Oyi. Oyi. Alo, tez yordam mı? Tezroq yetib keling. Manzil. Nima bo'ldi o'zi, Kenoy? Bilmadim, amaki. Uyga kelsam yotgan ekanlar. Oyijon, yaxshimisiz ancha? Ha, yaxshi. Kenoy, ahvolingiz yaxshimi? Rahmat, yaxshiman. Biroz mazam bo'lmadi. Nima bo'ldi o'zi? Oyi, tinchlikmi? Oxirgi marta Kenoyim bilan gaplashibsiz. Biror narsa dedilarmi? Nima? Xotinim bilan gaplashdingizmi? Men ham o'sha kuni yuzga borganimda hujjatlarni bermasdan aytishib qolgandik. Voy yaramas makkora. Davronjon, Dildoraxon menga hech narsa deganlari yo'q. O'zi shunday bo'lib turadi. Bugun negadir qattiq charchadim shekilli. Oyi, siz hech bunday bo'lmasdingiz. Hozir doktorlar qon bosimi ko'tarilib ketgan deyishdi. Nimadandir qattiq siqildingizmi, oyi? Ahmoq xotin. Hozir uyga borib. Davronjon, qo'ying. Indamang. O'zi biz ayollar shunaqa sal qiziqqon bo'lamiz. Dildoraxon juda ham yaxshi ayollar. Yaxshi bo'lmay ketsin. Menga qara, Sardor. Nima kamchiligim bo'lsa hammasini ayt. Tezroq to'yni o'tkazamiz. Keyin Kenoyni davolatamiz. Men xotin kishini bitta gapiga kirib, ortga qaytadigan erkak emasman. Amaki, sizga nimadir bo'ldimi? Davronjon, tinchlikmi? Bilmadim. Bir necha kundan beri boshim og'riyapti. Mayli. Sizlar bemalol. Men yana xabar olaman. Bo'pti. Mayli, yaxshi boring.
Xo'p. Ishqilib, tinchlik bo'lsin-da. Yaxshi misiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Haligi bergan narsalaringiz ta'siri endi bo'lyapti. Voy. Erim o'sha beva ayolni o'ylamay qo'ydi, ha? Mana, to'ylari ham o'tkazdi. Haqiqatan ham juda ham ishonchli folbin ekansiz. Endi erimni sizga o'qitib turaman. Hey. Bir kaçak. Vay dadası. Maziz yakışı mı? Hadi sen mi deyin? Beni falbinge var mı okuyayken ha? Vay yok. Koyun ona kakımayın bollar var. Menge farkı yok. Sen makkaradan kütkanım şu buldu mu? Sen cigarlarımı menden ayırış için şu iflas amallardan faydalanıp yürüpsen mi hala? Sen de hatınlı bardan yoku yakışı. Sen umringda biror marta, biror marta kimgadir yaxshilik qilganmisan? Gapir. Baqirmang. Nima qilay? Shu qilgan ishing uchun nima qilay? Akam emasmidi? Seni ukayni qamoqdan chiqarib bergan. Akam emasmi? Meni ishsiz qolganimda o'zini qanotiga olgan. Bu uylarning hammasi akamni ortidan keldi-ku. Sen ham shu akamni muruvvati bilan to'q yashayapsan. Endi ko'rnamaylik qilyapsanmi? Folbinlarga borib ko'zimizni qo'rqmoqchimisan? Ah. Flos. Oy, nima bo'ldi? Flos. Dadasi nima bo'ldi? Kenoyimga qo'ng'iroq qil. Keyin bu uydan yo'qol. Yo'qol dedim. Men hech kimga borganim yo'q. Axir oilamiz tinchligi uchun. Yo'qol. Oy boshi. Ming la'nat bo'lsin senga. Nimalar qilib qo'ydim? Davron aka meni kechiring. Opajo, Davron akam yaxshi mi? Yaxshi, vaqtida olib kelibman. Bo'lmasa oqibati yomon bo'ladi. Xudoga shukr. Men haqimda nima dedi opa? Aytishga majburman singlim. Siz bilan yashamasam. Nima? Nega? Bizning o'rtamizni buzish uchun folbinga borish shart emasdi. Shundoq yuzimga aytsangiz, Davronjonni uyga keltirmay qo'yardim singlim. Opajo, bilmay qoldim. Go'yoki erim bizni hech vaqosiz qoldirayotganday tuyulgandi. Men bir narsa deya olmayman. Bugun Davronjon uyga qaytadi. Lekin men borguncha uydan chiqib ketsin dedi. Xohlamayman. Yo'q. Meni ko'chaga haydadi. Meni aybim nima? Shunchalik ham qadrim yo'qmi? Endi qayerga boraman?
Apam ki borsam mıken, onu ham bolalar ko'p. Sig'dirar mıdı? Ukam esa chet elda. Kelib meni sig'dirmasa ham kerak. Dadam ko, yangi xotini bilan yashayapti. Nimalar qilib qo'ydim? Bunday abgor holda ko'chaga quvlamanmi? Erim shunchalikka bordimi? Bolalarim ham ortimdan chiqishmadi ya. O'zimda hamma ayb. O'z oyog'im bilan Folbinga bordim. Erimga qasd qildim. Keney? Nima qilyapsiz bu yerda? Amma kim yaxshimi? Amma kiz meni ko'chaga haydab yubordi. Oyim to'g'ri aytgan ekanlar. Vaqtida kelman o'zi. Yuring ichkari kiramiz. O'z amakimni ko'rib ketay deb kelyotgandim. Yo'q, kirgizmaydilar baribir. Yuring kiritadilar, men aytaman. Sardorjon. Haligi meni kechiring. Men biroz ahmoqlik qildim. Aslida dadangiz bizni oilaga katta yaxshilik qilgan ekanlar. Ukam yoshlik qilib, qo'l urgan xatosi uchun qamoqqa tushgan paytda ham dadangiz yordam berganlar. O'shanda ukamni dadangiz qutqarib qolganlar. Aka, ishlaringiz yaxshimi? Ha. Uydagilar, kenim, jiyanlarim yaxshi yurishibdimi? Hamma yaxshi. Xush kelibsiz, aka. Ha. Xush vaqt bo'ling. Haligi. Kelin, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Aka, ukam Ma'rifjonni militsiya olib ketibdi. Ha. Tinchlikmi ukam o'zi? Anu dorixonasidan qanaqadir noqonuniy dori chiqqan ekan. Oling choy iching. O'zi bilarmidi? Ha, biz ham necha marta aytgandik. Bo'lmasa javob beradi-da. Aka, iltimos, ukamga yordam bering. Yosh joniga qiynalmasin. Onam uni ko'tara olmaydi. Sheriklari bormidi? Bilmadim, ammo birikda o'rtoqlar bilan ishlardi. Bo'pti. Surishtirib ko'ramiz, imkoni bo'lsa yordam beramiz. Aka, nima qilasiz boshingizni og'ritib? Vaqtida esini yig'ib olish kerak edi. Mayli, avval bir gaplashaylik. Balki u aybdor emasdir. Balki yengillik qilarmiz. Rahmat aka. Baraka toping. Rahmat. Qani yuring, ichkari kiramiz. Hozir. Hozir. Ke? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kiring, keni. U kirmaydi. Bor, qayerga borsang boraver. O'sha folbinni uyiga bor. Senga bu yerda joy yo'q. Amaki, ichkari kiraylik, bu yerda muhokama qilish yaxshi emas. Mening muhokama qiladigan muammoim yo'q. Men uni haydaganman, kirish shart emas. Dada jonis, meni kechiring. Boshqa qaytarilmaydi. Yo'qol dedim senga. Amaki, bo'ldi endi, bunday qattiq turib olmang. Kiring, keneyi. Kirmaydi dedim. Bas, men bitta gapiraman. Shirk amallarini qilib, meni uyimga kasofat olib kelgan xotin menga kerak emas. Ker. Ker Sardor. Dadasi. Bo'ldi bas. Rasmiy ish joyisiz, ipoteka kreditini olish biz bilan oson.